Assalomu alaykum. Shoshilinch xabar, barcha xabardor bo'lsin. O'zbekiston bozorlaridagi asosiy oziq-ovqat mahsulotlarining minimal va maksimal narxlari e'lon qilindi. Davlat statistika qo'mitasi 2021 yil 13-oktyabr kungi hududiy markaziy dehqon bozorlarida o'tkazilgan kuzatuv natijalari bo'yicha alohida turdagi oziq-ovqat mahsulotlarining minimal maksimal narxlarini e'lon qildi. Unga ko'ra, o'rganilgan vaqt davomida asosiy oziq-ovqat mahsulotlari narxi quyidagicha: suyakli mol go'shti 1 kg 45 mingdan 68 ming so'mgacha, qo'y go'shti 1 kg 52 mingdan 80 ming so'mgacha, kartoshka 1 kg 2,5 mingdan 6,5 ming so'mgacha. Bunda faqatgina dehqon bozorlar hududidagi oziq-ovqat mahsulotlari narxlari hisobga olingan, supermarket, minimarket do'konlaridagi narxlar inobatga olinmagan, deyiladi xabarda.